Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House kuzatib borayotganlar, sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz reklama asosida bo'ladi. 20 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoni kvadrati 1600 kvadrat metr. 4 ta uyundan iborat. Bu mana tashqari tarafdan ko'chalarning ko'rinishi chiroyli qilib archali ekib qo'yilgan zelenoy zonaga joy ajratilgan. 24 soat ahraniyama territoriya. Bu uyga kiraverishda chap tarafda alohida bitta xona qilingan axrana uchun. Mana hovlining ichiga kirib kelyapmiz. Aytib o'tganimda 20 sotu maydonni tashkil qiladi. Va imoratning ko'rinishi 4 ta uyundan iborat, podvol 1-chi va 2-chi qavat. Imoratning eng tepa qismi mansarda. Eniga va uzunligiga 20 metrdan tushgan. Har bitta qavati 400 kvadrat metrni tashkil qiladigan imorat. Bu joyda hovlida bisetka yon atrofida fontanlari bor. Patsetkalari bilan juda chiroyli kechki paytli. Hovli katta bo'lgani uchun hozir endi bir chekkadan ko'rsatib tushuntirib berishga harakat qilaman. Devorlariga toza travertin tosh ishlatilgan va sokillari mramordan. Bu joyda navesi tegdi, tapchan uchun joy va letniya kuxni. Podvolga hovli tarafdan vход bor. Imoratga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, paradni vход. Uzunligi 10 metr, eniga 5 metr va chuqurligi 1 metr 80 santimetrni tashkil qiladi. Va burchakda hojatxona. Hovliga ikkita darvoza orqali kirsa bo'ladi. Ikkita ko'chani o'rtasida joylashgan uy. Bittasidan hozir kirib keldik va bitta darvoza yaqinroq kelib ko'rsataman. Shu joyda joylashgan naves tegida uchta mashina sig'adiganlik joyi bor. Imoratda ikkita balkoni bor va ikkinchi vhodi mana shu joyda. Endi uy ichiga kiramiz.
Paradning xotdan kiruvishimiz avvalan kattagina prixoshka o'ng tarafda va chap tarafda zal joylashgan. Bu zalning ko'rinishi uzunligiga 10 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Umumiy maydoni 60 kvadrat metr. Bu joyda yana bitta zal. Bu zallar razmeri ham xuddi birinchi zaldagi 10 metrga 6 metr va avvalgi chiqqan joyi yana 3 metr qo'shilgan. Demak, zal bu qismi 10 ga 9. Patalog balandligi 3,5 metr. Xonalar katta-katta tushgan. Bu joyda sanuzel bilan gostevaya spalnya. To'g'rida uyga kirish uchun alohida eshik va bu joyda kuxna. Birinchi qavat uchun umumiy sanuzel. Va gostevaya spalnya. Demak, birinchi qavatda ikkita zal, gostevaya spalnya, kuxna va sanuzel bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatda 5 ta spalniya komnata var. İki taraflama zina. Va xonalarni joylash tartibi. Bu joyda ikkita yotoqxona, o'rtada sanuzel. Va o'ng tarafdagi qismida 3 ta spalniya komnata bor va 1 ta sanuzel. İkinci qavat uchun umumiy sanuzel. Yani yuvinish xonasini ko'rinish. Bu joyda yana spalniya komnata joylashgan. Eshikdan balkonga chiqsa bo'ladigan joyi bor.
ikkinchi qavat uchun ikkinchi sanuzel. Ujeda spalniya komnata. Размеры 6x5. Demak, ikkinchi qavatda 5 ta yotoqxona va 2 ta sanuzel. Bu mana 5-chi spalniyani ichiga kiramiz. Bu joydan ham balkonga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Bu uy tepasi 400 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan mansarda. Mansardaga chiqib ko'rsatib o'tirmayman. Buni to'la spodolga tusha qolamiz. Podvolda sauna bilan basseyn bor. Trenajyorning uchun ajratilgan xona, xolodniy komnata. Shu joyda uyi podvol qismiga tushamiz. Bu joy hovli tarafdan podvolga tushadigan eshik. Chap tarafda katelya joylashgan. Italyanskiy ferrolli katellari. Basseyn uchun kattagina mushni filtr va boiler. Dam olish uchun kattagina bitta xona ajratilgan. Bu joyda trenajyorniga ajratilgan xona. Bu joyda basseynni sauna joylashgan. Basseynni uzunligiga 6 metr va eniga 4 metr tashkil qiladi kvadraturasi va chuqurligi 1 metr 80 santimetr. Bu joyda sauna joylashgan. Yana bitta xona, xolodniy komnata, stabilizatorlar o'rnatilgan. Butun uy bo'ylab bir xil napryajeniyada tok berib turadi.